O'zbekiston fuqarolariga tezkor xabar. Bugun soat 17:00 ga qadar barcha ogoh bo'lsin. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, 17 iyul kuni tungi soat 12:00 keyin kuchli magnit bo'ronlari boshlandi. Kuchli magnit bo'ronlari 18 iyul soat 17:00 ga qadar davom etishi ma'lum qilindi. Davleniyasi va surunkali kasalligi bor fuqarolarimizdan ehtiyot bo'lishlarini so'rab qolamiz.